Farg'ona shahar Matalkadamiz, Ogohiy ko'chasida. Bu yog'i центр ga chiqib ketish, bu yoqda облгаз. Mana shu joydan kirgizda 3 xonali kvartiramiz sotuvga qo'yilyapti. Ogohiy ko'chasi, 5-дом, 22-kvartira. 3 подъезд li дом. 3-подъезд da, 1-этаж da 3 xonali kvartiramiz sotuvga qo'yilyapti. Bu yoqda mana подвал i ham bor, подвал ga tushishi bor. Отдельный mana eshigi bor ichkarida, подъезд ichida. Подвал ham mana shu kvartiraga qarashli ekan. И плюс mana mashina qo'yaman desangiz, garaji ham bor, garaji ham mana shu narxini ichida qo'shib beriladi. Подъезд qismi. Подъезд dan chiqiladi. 1-этаж dagi o'ng qo'ldagi 1-kvartira. Bismillah. Kvartiramiz 3 xonali. Shu 66 kvadratli kvartira ekan. Bu yoqda mana o'ng qo'lda birinchi спальня si. Bu yoqda mana yana bitta детский комната. Hovli ham chiroyli. Mana uzungina прихожка si, hovli chiroyli holatda. Bu yoqda mana гостиный si. Bu yoqda mana unitazlari, санузел lari отдельный. Bu yoqda mana кухня si. Кухня da ham mana bemalol katta, kenggina уголок lar ham sig'adigan. Bu yoqda mana кухня si. Кухня ni balkonga ko'chirishgan ekan. Kvartiramizni narxini egalari 40 ming dollar deyishyapti. Kelishadigan joyi bor ekan. Pastdagi nomerlarga bemalol telefon qilib baraka qilsang bo'ladi. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yamiz.